Bir Müslüman yigit gayri din kız bilan tanışıp haligini yaxshi ko'rib qoladi. Uydagilarga aytganida tabiiy uydagilar gayri dinga uylashlikni xohlashmaydi. Ajrashadi. Ya'ni o kız bilan muomala qilmay qo'yadi. Shunda hali kız bolani yaxshi ko'rganligidan kelib aytadiki, agar menga uylansang deydi. Islomni qabul qilaman, hijob o'rayman, Qur'on o'rganaman. Lekin yigit uylanmaydi. Tabiiy oila bu yigitni bir musulmon qizga uylantiradi. Oradan bir qancha vaqt o'tgandan keyin kuyov kelinga aytyapti. Men bir qiz bilan tanishgan edim, manaqa g'ayri din edi. Menga uylansang hijob o'rayman, islomga kiraman, Qur'on o'rganaman degan edi, deydi. Deganda hali qiz nima qiladi? Bunday qizni ko'chada qo'yib qo'ymaslik kerak. Uylaning deydi. Mana xonamni bo'shatib beraman unga deydi. Chunki sen tufayli bir kishini islomga kirib qolishligi sen uchun qizil tuyalardan ko'ra yaxshiroq degan. Butun dunyoda boyligidan ko'ra bitta odamni sen tufayli islomga kirib qolishligi senga kattaroq degan. Mana bu kelin o'zi xohlayapti kundoshi bo'lishligi.